Qo'chqorish qozlariga mana. Qonni ham kattagina yegan bor. Ishlar nima bo'lgan mana? 4 tish ekan. Solazaqsiz. Mana bu marazirlari. Qo'yamiz. 20 million ekan, obunachilar 20 million. 99 lik 864 53. Mana shu nomerga murojaat qurasizlar. Tishini bo'lganda 4 tish ekan. Sizlar uchun maxsus. Zo'rdan zo'r o'tdi. Kelasizlar, kelaverasizlar. Like подписка ayamisizlar. Obuna bo'lib olish esdan chiqmasin. 78 dan bo'pti obunachilar. Taroz necha kilo keldi? 109 kilo ketdi. Mana shunaqa bugun tortilyapti. 78 mingdan mana tarozga. 109 kilo ketdi. Pulni hisoblab olasizlar o'zingizlar. Bundan ursanglar chiqib keladi. 78 ming ekan bu ham. Shuni tortilib qolib turibdi. 124 kilo keldi. 120 kichkina baqa ekanda. Mana qo'yimizni 76 mingdan taroz ketyapti. Ma'misi 5 million 750 ming bo'ldi mana. 5 million 750 ming bo'ldi tarozga. Bu ham 75 dan bo'ldi. Bu 76 mingdan bo'ldi. Torting. 73. Zo'rdan zo'r o'tda kelaverasizlar mana. 94 lik 299 1929. Kelasizlar, kelaverasizlar mana. Zo'rdan zo'r shu. Mana. Mana. Kecha pachoqlarni sotib yuborishdi, Xudo berdi. Okasi, bu adasi. Qo'shib turing. Men qo'y olaman, nima qilaman sizni? Obunachilarni qo'y ko'rgani aniq qiladi, meni ko'radi. Mana zo'rdan zo'r o'tdi. Chinimi buni? Qo'zi ekan mana mashinasi. Menga yoqdi lekin. Bichimi zo'r ekan. Bundoq qilganda qo'llim, bundoq qilganda ko'rasizlar, katta bo'lsa, bichim yaxshi bo'ladi. Yani bundoq qilganda katta bo'lsa, bichim yaxshi bo'ladi. Ko'rasizlar? Bunday bo'lsa Kamol aka toza bor. Mana. Qo'lni qo'yganingizda katta bo'lsa, mana shu qo'y bo'ladigan qo'y bo'ladi. Qo'ziligida tanlashni yo'llari shunaqa. Iloji bo'lsa bundoq tepasiga kelganingizda mana shu orqa oldi bir xil bo'lishi kerak. Bir xil bo'lsa, qo'y zo'r o'zgaradi. Bir xillik keladi, bunda oladi. Mana orqasi katta bo'lsa, oldi ingichka bo'lsa, o'zgarmaydi qo'y. Ma'minga qaraganda, mana ma'min bilan ma'min yoshi bir xil bo'lishi mumkin, lekin bu zo'r o'zgargan. Nimaga? Zoti yaxshi, sim-jung, hamma joyi kelishgan-da mana. Obunachilar shunaqa harakat qilinglar, tanlab olishni o'zingizga yaxshi bo'ladi. Yoki